Barchaga salom. NTV'da yangi loyiha. Hafta davomida ro'y bergan ma'lumotlarni e'tiboringizga havola etamiz. Abituriyentlar diqqatiga. Bu ma'lumot aynan siz uchun. Oliy o'quv yurtiga kirish imtihonlari O'zekspo markazida bo'lib o'tganda qanday bo'lar edi? Bo'lishi mumkin emas deysizmi? Albatta mumkin. Endi buning iloji bor. Test sinovlarini Yevropa usulida o'tkazish nazarda tutilgan. Bu albatta prezidentimiz tomonidan berib o'tilgan taklif hisoblanadi. Biroq yana bir muammo ko'ndalangligicha qolmoqda. Abituriyentlar sonining ko'pligi hamda pavilonlardagi joyning kamligi sababli imtihonlar 10 kun davomida bo'lib o'tar ekan. Agar bu haqidagi ma'lumotlarni to'liq bilib olishni istasangiz, bizni kuzatishda davom eting. Biz sizga bu ma'lumotlarni berib boramiz. Endigi ma'lumotimizni Xitoyning tinib-tinchimas insonlari haqida ma'lumot beramiz. Ya'ni qariyalar universitetlarda ta'lim olishar ekan. Buning asosiy sababi ularning ilmga bo'lgan chanqoqligi hamda tinib-tinchimasligi bo'lsa, yana bir sababi qariyalik nafaqasining berilmasligi. Ha, siz noto'g'ri eshitmadingiz. Xitoyda qariyalar ta'limi uchun maxsus rejalar ishlab chiqilgan bo'lib, unga ko'ra Xitoyda 60 ta universitetlar qariyalar uchun muntazir ekan. Xitoyliklarning bunday shijoatini ko'rib, biz yoshlar ulardan o'rnak olsak arziydi. What? Poytaxt ko'chalarida kameralarga tushishni istamaysizmi? Demak, bu yangilik aynan siz uchun. Yaqinda mutaxassislarimiz tomonidan kamera bor ilovasi ishlab chiqildi. Bu kameraga tushmaslikni hamda qoidalarga to'liq rioya qilish uchun yordam beradi. Ilova faqat videokuzatuv kamerasini qayerdaligini emas, balki ungacha bo'lgan masofani, uning turi qandayligini hamda mashinaning belgilangan tezlikdan oshmasligi haqida ma'lumotlar bilan ogohlantirib turadi. Ilovani yuklab olish Android 4 hamda undan yuqori bo'lgan versiyalarda ishlaydi. Eng asosiysi, kamera bor ilovasi internet bilan ulanishni talab etmaydi. Futbolistlar ham prezident bo'lishi mumkin ekan. Chelsea, Manchester City va Milan jamoasining sobiq hujumchisi, hozirda esa siyosiy arbob bo'lgan Jorj Veya Liberiya prezidenti etib saylandi. Hafta davomida to'plangan qiziq ma'lumotlar hozircha shulardan iborat edi. O'zingizni qiziqtirgan ma'lumotlarni kommentimizga yozishni unutmang. Sizlar bilan Dilafruz bo'ldi. Keyingi haftaga qadar uchrashguncha.